So help me God. Xudo özü qollasın. Tabriklər cənab prezident. Donald Trump qasamyod keltirgan lağzalardan oq prezidentlik uni emas, balki u prezidentlikni o'zgartirishi ayon edi. This American carnage. Bu Amerikachi qirg'in. Mana shu yerda. Hoziroq to'xtaydi. Right now. Millionlab saylovchilar uni aynan aytib bo'lmaydigan gaplarni aytishga qodirligi uchun Oq uyga saylashdi. Ularga uning elitaga qarshi chiqa olishi va tartib-qoidalarni pisand qilmasligi yoqdi. Saylov oldidan u hatto demokratiya mezonlariga bo'ysunmasligiga qattiq ishora qildi. U lavozimni tinch yo'lda topshirishga bel bog'lamadi. Ko'ramiz bu yerga nima bo'lishini. Bilasizmi, men saylov qog'ozlari bo'yicha ko'p shikoyat qildim. U jarayon dabdala bo'lgan. Shunga qaramay 74 million AQShlik unga ovoz berdi. Bu AQSh tarixidagi ikkinchi eng yirik ko'rsatkich. U ovozlarning qariyb 47%ini oldi. Linkoln yodgorligida 4 iyul kuni o'tgan tadbirda uning tanqidchilari yakka hokimlik ishoralarini ko'rdilar. Harbiy namoyish Amerikani birinchi qo'yish haqida edi. Dunyo bo'ylab esa ko'p odamlar uning koronavirusdan tuzalib kasalxonadan Oq uyga qaytishini hajviy tomoshadek qabul qilishdi. Ba'zilar uni hatto Amerika Mussolinisi deb tamg'alashdi. Ko'plar esa boshqa sahnani ko'rdi. Ular uchun Tramp amerikalik qahramon va elitaning qurboni edi. Chorshanba kuni Kapitoliyda Trampga sodiq ittifoqchilari undan yuz o'gira boshladi. Shu darajaga yetib kelganimizni ko'rish yuragimni eziyapti. U mening nazarimda muhim prezident bo'ldi, lekin bugun bo'layotgan ishlarni qarang. Yagona aytadiganim, men chiqdim. Yetar. Lekin respublikachilarning qariyb yarmi Jo Bayden g'alabasini bekor qilishga ovoz berishdi. Hatto Kapitoliydagi isyonni o'z ko'zlari bilan ko'ra turib ham. 4 yil avval siyosiy sahnaga chiqqanida Nyu-Yorklik bu ishbilarmon respublikachi partiyani egallab olmoqchi deb qo'rqishgandi. Ammo partiya ichida ham uni dastaklovchilar talaygina bo'ldi. Chorshanba kungi Amerikacha qirg'indan keyin ham u an'anador siyosatning ustuvor arbobi bo'lib qolyapti va aftidan ancha yilgacha shundayligicha qoladi. Respublikachilar hamisha Abraham Lincoln partiyasi bo'lganlaridan faxrlanib kelishgan, lekin o'tgan 4 yil ichida ular Donald Trump partiyasiga aylandilar. Uning ko'plab tarafdorlari uning shaxsiga sig'inadi. Shunday ekan, Kapitoliy ishg'olini Trump va Trampizmning oxirgi yurishi deyishga hali erta.